Alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Qabullarimiz davom etyapti. Mana валовой giloslar narxlari 65 ming qabul qilinyapti mana. Go'zal holatda. Tay tepa bir xil. Korzinkalar mana go'zal holatda. 2026-yil 23 may, Farg'ona viloyat, Qo'shtepa tuman, O'qcha MPY, Yangi Farg'ona ko'chasida mana Murodiljon akam. Murodiljon akamni muxlislari layk bosish esdan chiqmasin. Legenda Murodil akam bu yil tindiryaptilar. Mana Shohruxboy tayyorlab kelgan giloslar 62 ming, 63 ming qabul qilinyapti kichkina yashig'lar. Qora korzinkalar 58 ming qabuli. Hali yetishyapti tayi, jigarim. Zo'r, zo'r bo'ladi. Mana to'kib ko'rib olishyapti xohlaganlarini. Go'zal holatda. Qabullar davom etyapti mana qabul bo'layotgan yuklar. Ayollarimiz mana leylak ko'chini tushyapti. Kalaburiyga 25 ming qabuli bugungilik kunga.